Alaykum. Bugun bizda bayram. Filadelfiyada Husniddin Realtor jamoasi yana bitta ajoyib 16 zip koddagi uyimizni vatandoshimizga olib berishga muvaffaq bo'ldilar. Biz hozir ularni borib tabriklaymiz. Bu dupleksimiz juda ham hot areada joylashgan, hammaga yoqadigan, investitsiya uchun juda ham zo'r ko'chmas mulk hisoblanadi. Yosh singlimiz bo'lishlaridan qaramasdan, qattiq mehnat qilib, o'zlarini kuchlari bilan, o'zlarini mehnatlari bilan investitsiyaga oldi. Man nimadan juda ham xursandman? Amerikada o'zbek ayollarimiz, opa singillarimiz qaynayapti, har xil biznes egalari bo'lishyapti, har xil bizneslarga successful biznes egalari bo'lishyapti. Bundan juda ham xursandman. Nima qilamiz? Tabriklaymiz klientimizni. Qani, ketdik. Assalomu alaykum, yaxshimisiz, Sabina? Buyursin, tabriklayman, juda ham xursand bo'ldim. Nima fikrda bo'lasiz? Juda ham qanday bo'ldi sizga protsess, yoqdimi? Protsess menga judayam yoqdi. Man umuman bunchalik oson bo'lishini deb o'ylamagandim. Judayam xursandman yordamlaringiz bilan. Seriously, 100% good review. Thank you so much, I appreciate it. Yes, I'm very happy that at this young age that you're able to buy the duplex in hot zip code in Philadelphia. It's very success for you, and I'm very glad that you put your investment, your money to the Ko'chmas Mulk, which is a long term. It's a good, safe investment. Of course, I think you guys made it much more easier and possible to believe. Sizni follow qilganimdan, anaqa videolarni ko'rib, I was like, well, I wasn't even thinking about it, but honestly, with your help and possibility, it actually happened, and I'm so happy about Oh, thank you so much. I really, really appreciate it. It means a lot for me because I really поддержка qilaman ayollarimizni, shunaqa o'zlarini oyoqlarida turgan, o'z bizneslarini egalari bo'lgan ayollarimizni juda ham поддержка qilaman. Pulinglarni to'g'ri investitsiyaga qo'yishga harakat qilingizlar. Hammaga nima qilamiz? Nasib qilsin deb qolamiz. Kattakon rahmat. Mother.